Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Azizlarim, barchangizga Allohning salomi va salomatligi bo'lsin. Aziz obunachilarim, bugun sizlarga Rasuli Akram, Sarvari Koinot, Allohning Rasuli Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallam payg'ambarimizni hayotlari to'g'risidagi, ya'ni Muhammad payg'ambarimiz to'g'risidagi qissalar kitobidan Hadicha mavzusini o'qib beraman. O'qib beraman degan gapimga ahamiyat beringizlar. Aytib bersam ham bo'ladi, lekin to'liq sizlar o'sha hikoyani, qissani ko'z oldilaringizda tasavvur qilishlaringiz uchun har bitta so'zni qoldirmasdan o'qib beraman. Aytib berishdan ko'ra o'qib berishlik ham o'zimga ham oson, ham sizlarga ham to'liq tafakkurlaringizda, tasavvurlaringizda namoyon bo'lishiga yordam beradi inshaalloh. Bo'lmasa mavzuni boshladik. Auzu billahi minash-shaytanir-racim. Bismillahirrahmanirrahim. Hadice. Karvonlar olis-olis yo'l bosib, manzilidan manzilga yurarkan, qaroqchilar ularga hujum qilishar, mollarini talon-taroj etishar, odamlarni o'ldirib yoki asir qilib haydab ketishardi. Ko'pincha yosh yigitlar va bolalarni bozorlarga yeltib, qul qilib sotishardi. Shu bois ayol kishi uchun uzoq safarga chiqish xatarli edi. O'sha paytlari Makka shahrida Hadicha Bonu degan badavlat beva ayol yashar edi. U ham Quraysh qabilasidan bo'lib savdogarchilik qilar, karvonlari Suriya shaharlariga doimiy qatnab turar edi. Kunlardan bir kun Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallam, ya'ni Muhammad payg'ambarimizning ta'rifi Hadicha onamizga, ya'ni Hadicha roziyallohu anhuga, endi bu paytlari Hadicha onamiz va Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallam payg'ambarimiz o'sha turmush qurmagan paytlar bo'lgan va demakki bundan ayon bo'ladiki, Hadicha roziyallohu anhu onamiz o'sha paytlari roziyallohu anhu maqomiga ega bo'lmagan paytlari bo'ladi. Shunchaki Hadicha bonu ismida bo'lgan bir beva ayol bo'ladi. Va payg'ambarimiz ham bu paytlari payg'ambarlik darajasiga yetmagan bo'ladi. Ya'ni payg'ambarimizga o'sha Jabroil alayhissalom farishtasi, ya'ni Alloh tomonidan vahiy bo'lib kelmagan bo'lgan paytlari, hali payg'ambarimiz o'sha vaqtlari 25 yoshlarda bo'ladi taxminan. Xo'p. Kunlardan bir kun Muhammadning ta'rifi Hadichaga yetib keladi. Va u yosh yigitni huzuriga, ya'ni Muhammad payg'ambarimizni huzurlariga chaqirtiradi. O'zining savdo-sotiq ishlari bilan shug'ullanishini payg'ambarimizga taklif etadilar. Hadicha onamiz. Muhammad sallallohu alayhi vasallam payg'ambarimiz amakisi Abu Tolibni roziligini olish uchun amakisi Abu Tolibni huzuriga borib, u kishi bilan maslahatlashadi va o'sha Hadicha bonu aytgan o'sha taklifini amakisiga aytib, amakisining fikrini so'raydi. Muhammad amakisi Abu Tolib roziligi bilan Hadichaning karvonlariga bosh bo'lib Bostra va Yamanga qatnay boshlaydi va mollarini yaxshi baholarda pullaydi. Bir gal karvon asta ilgarilar ekan, Hadichaning cho'risi bo'lmuş, ya'ni Maysara ismli bir cho'risi o'sha o'tgan Damashqqa sayohat mavzusidagi o'sha voqea, ya'ni o'sha Nasroniylarning o'sha rohibi bo'lgan o'sha rohib Bohira ismli o'sha rohib ko'rgan voqea, ya'ni payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallamning muborak boshlari ustida muallaq holda suzib yurgan bulutni, bu o'sha Hadicha onamizni Maysara ismli cho'risi ham ko'rib qoladi. Hadichaning cho'risi bo'lmuş Maysara ismli bir cho'risi bir parça bulut Muhammadning boshiga soya solib borayotganini ko'rib qoladi. Cho'ri hayratga tushadi va uyga kelib ko'rganlarini oqizmay tomizmay bekasiga, ya'ni Hadichaga aytib beradi.
O'shanda Xadicha boloxonada o'tirgan edi. Shu mahal hovliga kirgan Muhammadning kelishgan ko'rkam mahal hovliga kirganini ko'rib qoladi. Ya'ni boloxona o'sha o'zbek tilida aytilganda ham boloxona shu imoratning o'sha uyning yuqori qavati, ya'ni ikkinchi etaj desam bo'ladi o'sha paytlari. O'shanda Xadicha boloxonada o'tirgan edi. Shu mahal hovliga kirgan Muhammadning kelishgan ko'rkam yuziga bir parça bulut soya solib kelayotganini o'z ko'zi bilan ko'rib hang-mang bo'lib hayron qoladi. U Muhammadni chaqirib o'zi bilan oila, ya'ni payg'ambarimizni yonlariga chaqirib payg'ambarimizga oila qurishni taklif etadi Xadicha onamiz. Mening pulim yo'q dedi payg'ambarimiz Xadicha onamizga, Xadicha boniga. Shunda Xadicha onamiz esa javob beradi. Buni zarari yo'q dedi. Menda pul yetarli, sizdek halol, sizdek sodiq va samimiy odamni qaydan topaman? Agar rozi bo'lsangiz, birga oila qurib yashasak degan taklifni payg'ambarimizga aytadi. Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallam bu voqeadan so'ng amaksi Abu Tolibni huzurlariga boradi va amaksi Abu Tolib bilan maslahatlashadi. Shunda amaksi Abu Tolib hazratlari o'sha Xadicha bonu ayol to'g'risida o'zining fikrlarini bildiradi. Xadicha ajoyib xotin deydi Abu Tolib. U pokdomon ayol, xalq uni bekorga Tohira demaydi. Shunday qilib amakisini, Abu Tolibni amakisini o'sha Xadicha bonu Xadicha onamizni to'g'risidagi bergan o'sha yaxshi fikrlariga binoan Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallam payg'ambarimiz Xadicha onamizga uylanishlikka qaror qiladi. Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallam payg'ambarimiz Xadicha onamizga uylanadi, ya'ni Xadicha boniga uylanadi. O'shanda robba rosa 25 yoshda bo'lgan ekan payg'ambarimiz Rasululloh sallallohu alayhi vasallam. Xadicha onamiz esa 40 yoshda bo'lgan ekan. Tangri taolo odamlarga yashashni o'rgatishsin deb yer yuziga payg'ambarlar, avliyo va anbiyolarni yuboradi. Alloh taolo Muhammadni ham shu maqsadda yuboradi. Lekin Parvardigor unga tarki dunyo etib biror g'or yoki biron bir o'rmonga zohid qalandar bo'lib yashashni buyurmaydi. Aksincha odamlarga aralashib odamlar orasida yashashlikni buyuradi. Mudomiki odamlarga aralashmay, turli vasvaslarga uchramay, dunyo tashvishlaridan yiroq bo'lib, shu yo'sinda pok, musaffo hayot kechirish albatta qulay edi. Ammo Alloh taolo Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallam payg'ambarimizga insonlar orasida insondek hayot kechirishni, oila qurishni, tirikchilik g'amini, yeyishni, tashvish, quvonch va qayg'u chekishni buyuradi. U butun odamzodga o'rnak bo'lib yashashi lozim edi, ya'ni Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallam payg'ambarimiz. Azizlarim, Xadicha mavzusiga bu kitobda qisqacha ta'rif keltirilgan ekan, ya'ni Xadicha onamizga, Xadicha roziyallohu anha onamizni to'g'risidagi mavzu shu joyda o'z yakuniga yetdi. Qimmatli vaqtingiz va e'tiboringiz uchun barchangizga rahmat. Sabr bilan, e'tibor bilan videoni tomosha qilganlaringiz uchun Alloh barchangizdan rozi bo'lsin. Sog' salomat bo'lingizlar azizlarim.